Assalomu alaykum. Obunachilar 1 millionta like bosishga tayyor turinglar. Andijon avtomashina bozoridan sizlarga Malibu qilingan Mers Kuch avtomashinasini ko'rsataman. Ochig'i Malibu emas, akalar Mers Kuch desa ham bo'laveradi. 1 millionta like ham arziydi. Akamiz mashinani uka o'zim uchun tayyorlaganman deyishdi-da. Eng qizig'i motorlarni ham gibrid motor bosib o'tgan. Mehri qarang, akalar boshqachasimi? Quyichi gap bo'lishi mumkin emas. 1982-yil avtomobil. Aka bitta zavod qilib ko'rsatib berasizmi? Nomeri qarang, akalar 505 taqib bo'lganlar. Oldilari ham quyichi polnisti led farligacha qo'yib, ideal holatga qo'yishgan. Voshi maladis, voshi maladis. O'nali polnisti stiklab podyomlik ko'tarilib tushurasizlar do'stlar. Diskasini endi qarang, xolis gapirdilar. Akamiz diskasi bilan mikrofonni uka yetib oldim. Cho'k go'zal, o'zimga kerak deganlar uchun shuni olib chiqishdi. Xo'p, narxini qancha 2008 dedingizmi aka? 2800 dollar yana o'tib beramiz deyshat. Bitta Nexi 2 dan zo'r aka, nima dedingiz? O'zi yurdida. Aka xayrolli. Xo'p, xullas yo'rg'orishding, akalar gap yo'q. Mikrofonni akamizga to'qib qo'yaman, chunki mashinani uka o'zimga tayyorlaganman ishda, mashina aka shuni ishlab olasizda. Ma'lumotlarni berib o'taylik. Aka o'zingizga mingan tayyorlagansiz. Mingan tayyorlagan. Mingan tayyorlagansiz. Motorni gibrid dedingiz-a? Bir ko'rsak bo'ladimi aka? Eng qiziqqani shu yerda akalar Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdali, italyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insol uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Red Jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insol uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effektligi ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insol uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlar juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Gibrid motor bo'ldi deyishdi. Uzam. Bu qanaqa motor aka? Bu o'zini Moskvich motorda, o'sha sotuvga chiqqan 1.8 degan motor. Moskvich o'zini 1.8 motori. Chet el talabasi bo'lmoqchimisan? Rus universitetiga murojaat qil. Rossiyadagi dunyoning top 1000 taligidan joy olgan nufuzli universitetlarda ta'lim ol. Bu hali hammasi emas. 2-chi kursdan ta'limni O'zbekistonga hech qanday imtihonlarsiz ko'chirish imkoniyati ham bor. Bu sening imkoniyating. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun 99 544 56 56 raqamiga bog'lan. Rus universitet sening tanloving, sening kelajaging. Hozir bu gibrid maka shunda? Bo'ldi. Rasxodlari qanaqa bo'ladi aka? Rasxodlari xudo xolisa yaxshi, hamma yo'g'i benzinga gazga, 10 ta benzin ichadi. Yuziga 10 ta benzin ichadi. Rasxodlarichi aka? Bandaga hozir bilan. Oilali odam bo'lsa ijaraga beriladi. Nechta bir o rasxodlari yo'q bo'lgan. Faqat gazini qo'yib, minsa bo'ldi. Kraskasi bir bo'lgan. Ustasiz bo'lgan, lekin mashina akalar vashi go'zal holatida qarang-a. 2800 dollarga yana o'tib berishar. Xo'p, bagajini pultdan ochib qo'yasizmi aka yo knopkami? Diskani uka yomonini qo'yganim deyshti. Vashi boshqacha. Knopka. Shumka ham bo'lgan aka bu. Polni shumka. Temir gaz. Hamma o'g'i ideal. 2800 dollarga yana shu berishar. Bu qarang akalar. Mehri o'zgachasi-yu. Shumka, polni ishdi. Xo'p. Salonlarni qarang. O'nala, chiqishini qarang, akalar. Vashi deyapmi? Sidina ligrovkasiga nechta bo'lgan o'yinda, akalar? O'n qarang-a. Vashi gapi, Malibu sidinalargacha qo'yib, pamyatlargacha o'rnatib qo'yishgan. Rul, tablo, i video registrator, mikrofon kolonka, hamma yo'g'i zo'r. Korobka nimaniki, aka? 06. 5ta skorishlik 06 korobka bosilgan. Bitta yurgazisizmi, aka? Bir kalitdan yurgazi nechta bir ovozini eshitaylikchi motorini. Xo'p. Akkumulyatorlar ham yo'q yangi. Kalitdan bitta yurgaz gaz bosib qo'yasizmi aka, bir ovozini eshitaylikda. Bir bemalol Nexia'larni qiynaverar ekansiz-da aka. Gap yo'q. Xullas, akalar bir bosib oladigan joyidan chiqib qoldingmi? Telefon raqamingizni berib yuborasizmi aka? 90. Xo'p. Bo'ldi. Bosinglar do'stlar, 100 ta Malibu mingandan ko'ra bitta Mers Kuch minib qo'yinglar, qolganini biznesga o'xlab qo'yasizlar. Bo'laveradi.
Mayli buni narxini ishitishga tayyor bo'lsang-a, akalar bir choypoydan achchiq-achchiqdan tanlab olib, ko'rsang-a zo'r bo'ladi. Oldingi safar bir bitta chiqazgandik. Uyi qora edi, akalar bilsang-a, avtomata o'tgan jumada. Sotib bo'ldik uje, asfon deshti. Chunki narxini bozorga qaraganda anchagina arzon atyaptilar. Asfon aka buni ham ancha yo'lida qilib arzon qilib beraveramiz deshti. Bitta ko'ring-a. Yili necha dedingiz boshliq? Xo'p bo'ladi. 2012-yil akalar 270 000 km yurgan avtomobil. Kraska bitta krilovda. Bitta mana shu tomonda petno bor deshti akalar. Unaqangi kraska bo'lgan joylari yo'q. Xo'p. Necha pul chiqarasiz boshliq buni? Qancha 12 dan dedingizmi? Naqd pulga bo'lsa 12 000 dollardan o'tib berasiz. Bo'ldi. Akalar, mana 100 talik temir gazi ham bor. Nasiyasiga ham gaplashaveramiz. Bo'ldi. Necha pul bersa kelishamiz boshliq? 7000 8000 dollar puli boriga akalar nasiya savdoga ham gaplashaverishsa bo'ladi. Mana salonlari do'stlar ko'rayotganingizdek. Qancha yurdi dedilar? 207000. 207000 km bo'ldi. Akalar yurgani 207000 km bo'ldi deshti. 4-chi paketlikni propellargacha, metallargacha bor avtomashinada do'stlar. Xo'p. 207000 km yurdi. Chotki. Kuzovga to'liq. Kuzovlargacha tiniq, pamet sidinlargacha, hamma yo'llargacha ishlaydi do'stlar. Idealni holatda. Xo'p. Bu tomonlarda kraskasi yo'q. Xudo xolisa. Xo'p bo'ladi akalar. Kraskasi yo'q. Qani boshliq tortib qo'yinglar. Yo bismilloh. 2.4 atmosferik motor, asosiy motorda hech qanday rasotlari yo'q deyshapti. Delkor akkumulyatorlarga chiqilgan padranniklari hamma yo'g'i ideal holatda. Xullas, akalar, ma'qulmi? Nima deysizlar? 3-chi paysi, tajrib 1-chi paysi, 2-chi paysi puliga mehr bilan bo'l so'radigan joy. Qolaversa bir 7000 dollar puli bor akalarimizga nasiyaga ham gaplashinglar. Ammo telefon raqamlar. Akalar, pauza qilib screenshot qilib olsangiz bo'ldi. Xudo xolisa chiroyli qilib yo'lda qilib beraverishadi. Bolalarni yangi to'qisizlar boshliq. Akalar, yangi bolalarni taqib bo'lgan. Telefon raqamingiz shu ishlaydi. Akalarni shu raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Obunachilar ko'ringlarchi, 2014 yil 3-chi paysa Cobalt avtomashinasi sotiladi. Yurganini qanchadir dedilar-da. Aka qancha dedingiz? 73000 km bo'ldi-da. 73000 km uzunini yurgan-a, aka? Xo'p bo'ladi. Mana oldilarini ham qaranglar, o'z bittada ko'rib tushib olsangiz bo'ladi. Ustitillari, adranniklari hamma yo'q go'zal. Delkor akkumulyator, ABS sistema, kondisioner, konditsioner 3-chi paysa bo'lgandan keyin bor. Benzinda yurgan avtomobil. Hali metan ham, propan ham hech narsa ko'rmagan do'stlar. Necha pul tushib beramiz aka buni? 8700 dollardan yana tushib beramiz. 4 komfort solis koreyski yumshoq bo'lolagacha taqib bo'lgan do'stlar. Mashina top toza. Mana 73000 km bo'ldi. Salonlari ham ideal holatda, konditsionerlari hamma yo'q bor. Hop, bagaj knopkasini bosib ochib qo'yamiz. Hop. Akalar, ko'ringlar, yurgani kam 73000. 3-chi paysa sizlar yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Aka yana tushib beramizmi? Hop, bozor nechta pul sotib bo'ldi? Bermaganingiz bo'lgandir baribir. 83 ga berganingiz yo'q. Xo'p, 8300 dollarga berilmadi. Ustiga yurganiga beramiz, deyshat do'stlar. Telefon raqamingizchi? 90lik. Xo'p. 203. Akalar ko'ringlarchi, o'zimiz brandlardan Cobalt avtomashinasi chiqib qoldi. 2015 dedingiz aka buni? Ha, xo'p bo'ladi. 2015. O'zingiz minganizdaki? Ha, o'zimizniki. Bo'ldi. Kraskasichi? 60%, 70% kraska bo'lgan. Xullas, akalar, ko'ringlar, arzon qilib beraveramiz, deyshapti. Bo'ladigan necha pulga berasiz aka? Kelishaversin, 7.5 dan beramiz. 7.5 dan o'tib berasiz. 2015 7500 dollar tushib berishadi. Motorda nima rasxoti bor aka? 131000 yurgan. 131000 yurgan, umuman rasxoti yo'q. ABS hamma yo'q zo'r, do'stlar. Xo'p. Yaxshi, akalar 7800 dollar yana tushib berishadi. Xo'p, mana bunaqangi eksklyuziv farzalarga chiqib qo'yishgan. Yurgani 131000, kompyuterga solib tekshirib olishingiz mumkin, do'stlar. Mexanika 2-chi paysa avtomashina. Bagajini ochib ketamiz. Lelulum ko'rik chexol degandek 4 yangi bo'lgan, hamma yo'q taqib bo'lgan, do'stlar. 90 talik temir gazi ham bor. Ma'qul. Aka bozor nechta pul savdo bo'ldi? 6.5 ga bermadingizmi? 100 dollar qo'shib olsak-chi, aka, naqdiga. Endi yo'li bor aka. Ozgincha bor-a? Kelishaversin. Bo'ldi. Akalar, 2015 6.5 ming dollarga berilmadi.
yursangiz aka beramiz deyshapti. Ishlaringiz telefon raqamingiz aka? 91lik. Xo'p, 063 6316. Akalar ko'ringlarchi, Nexi 2 legenda. To'g'ri, mana legendamni ham bir chiqazib berdi, ular bir sumkasini bo'sh tashaylik. 2010-yil Nexi 2 avtomashinasi. Va to'g'ri, buni kraskalari qayerda? Kraska karnizda bor ozgina. Xo'p. Mayda pitno bor. Pitnosi bor. Boshqa tomonda yo'q. Xo'p bo'ladi. 2010-yil avtomashinaga mana chexovni qo'ldan taqib, motorlargacha qilingan. Ana bo'lmasa. Men rahbar bo'lib ko'rayapmanki, 414 000 km yurdi. To'g'ri. Balonlar yangi motor. Motor bo'lgan, to'rtta yangi balon. Puli nechi pul, to'g'a? 4,5 ming kami bor. 4,5 ming kami bor, tushib berasiz. 100 talik temir gazli avtomobil. Bermaganingiz nechi pul bo'ldi, to'g'a? 42. Akalar, 4500 dollarga berilgani yo'q. Yursena manacha shu 50 dollar, 100 dollar narib yurdi-da. Gaplashsangiz bo'ladi. 2010-yil Sonus Tramblor gazlari bor, oldi padranniklari, hamma ulari go'zal holatda do'stlar. Avtomobil yemaydi-da, to'g'a? Bo'ldi. Bir ozmoz nasiyasi bo'lsa-chi, to'g'a? Endi 5-10 kunga bo'lsa bo'laveradi. 5-10 kunga? Hamma o'yga deb eshitdim menda. Bo'ldi, telefon raqamingiz? Xo'p. 1993-yilda ishlab chiqarilgan, akalar, Escort avtomashinasi bor. Buni qarang-a, akalar, Sonus Tramblor Nexia motorlargacha bosib o'tgan ekan. Mashina xullas idealniy holati. Bechiqim minsa bo'ldi-da, aka. Minsa bo'ldi. Kraskasi-chi? Kraskasi avsijit qilingan, kaltagi yo'q. Avsijit bo'lgan, udar kaltagi yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Motorni endi xarajati yo'q, aka. Yo'q. Bo'ldi. Akalar, yaxshi. Pulini nechib olyapsiz, aka? 2,5 mingga beramiz, aka. 2,5 ming dollarga berasiz. Lasetti rullar qo'yildi. Lasetti rullardan bosib qo'ygansiz. Yurgani 425 ming km yurdi, lekin o'sha mana orqasida ham aka bemalol yuk yuklarni bosib orqalari ham go'zal. Orqalari ham o'ta ideal. Mana nilovlumlarni qilib chokkilab qarab qo'yishgan mashinalar. 80 talik gaz balonlari bor. 80 talik gaz ham bor. Ruxsatnomasigacha bor. Ruxsatnomasigacha bor. Xullas, aka, ma'qulmi? 2,5 ming dollarga beramiz deyshapti. Telefon raqamingiz aka? 90lik. Xo'p. 211. Aha. 57-77. Bo'ldi. Aka, mana shu raqamga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Syomkamizni davom ettiramiz.